Sirim sotgan do'stlarga ko'nglimni poshna qildim. Umr degan bozorda sotarni oshna bildim. Zero qo'rqmay qo'yganman. Ko'rib zahar ilonni, hayotda ko'p uchratib zaharli insonlarni. Ko'nglim sinsa singandur. Ko'zim yoshga to'lgandur. Ko'z yoshim artib deyman. Bo'lgan bo'lsa, bo'lgandur. Soxta kulgu ostida nafrat ko'rgan insonman. Dilga yaqin insondan ofat ko'rgan insonman. O'zgalar kuygan o'tga chiniqqanman, pishganman. Ushal o'tni gardida dard bilan tanishganman. Ko'k tomirimda sherlar fursat najot kutgandur. Qonim to'kib shu taqdir meni shoir qilgandur. Haqiqatan ham gap yo'q, ta'sirli shu. Qarsigilar.